Hop, obunachilar, barcha salom obunachilar, bugun sizlar bilan Jahongir. Sizlarga kattakon rahmat, chunki kanalimiz salkam 300 mingtadan bor. 300 tadan oshadi, salkam 300 ta. Shuncha mana tug'ilgan kunlarim boshqasi. Короче, sizlarga kattakon rahmat shuncha odam yig'ib berganinglarga. Albatta, man bu odamlarga ham kattakon rahmat. Har kuni ko'rishadi mana. Har kuni ko'radigan odamlar. Atiga 6 ta odam ham. Sizlar ham har kuni ko'rib obuna bo'lsanglar, Xudo xohlasa 300 mingtadan ham boshqasidan ham o'tib ketamiz. Короче, obunachilar, hozir bugun sana 6-oktyabr, hozir ikkita yangi video qo'ydim. Сразу YouTube kanalimga kirib ko'ringlar. 6-oktyabr. 6-oktyabr. Hozir qo'ydim video. Hozir qo'ydim video. Сразу kirib chiqinglar. Сразу kirib ko'ringlar. Keyin obunachilar, hozir yana yangi video joylayman, faqat u o'yin haqida emas, hayotiy bo'ladi.